assalomu alaykum azizlar sizlar bilan har doimgidek kamina doktor sabirov do'stlar bilaman ko'p vaqt bo'ldi youtubega video qo'ymadim buning uchun uzr so'rayman xudo xohlasa endi asta sekin yana videolarimizni ko'paytirib boramiz bilasizlar hozir toshkentdaman o'qishda malaka oshirishda xudo xohlasa bahorda aprelda ish boshlaymiz bemalol xudo xohlasa konsultatsiyaga kelsangiz bo'ladi meni kuzatsa, davom etinglar aprelda xudo xohlasa aytaman qaysi klinikada ish boshlashimni albatta bu hammasi sizlar uchun do'stlar zo'r zo'r foydali ma'lumotlarni berishda davom etamiz bugun zo'r ma'lumot bermoqchiman ya'ni ko'pchilik kommentariyalarda mani lichkamga instagramdan yozgan ha aytgancha mana bu yerda instagramni qoldiraman albatta u yerga ham o'tib obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin u yerda ham zo'r zo'r ma'lumotlarni foydali ma'lumotlarni berib boraman shunaqa savollar ko'p keladi ya'ni homila tug'ilish vaqtini qanday qilib aniqlasa bo'ladi degan savollar keldi и man sizlarga bu haqida hozir tushuntirib o'taman qani bo'lmasa ketdik homila tug'ilish vaqtini aniqlash uchun bizar bilishimiz kerak homila nechi hafta nechi kun davom etadi o'rtacha o'ttiz sakkiz o'ttiz sakkiz haftadan qirq haftagacha ya'ni kunda bu ikki yuz oltmish olti kundan ikki yuz sakson kungacha homiladorlik davri davom etadi endi hozir sizlarga ikkita yo'lni aytib o'taman birinchisi birinchisi bu uy sharoitida o'zingiz ham bilsangiz bo'ladi hisoblab qarang примерно tasavvur qilamiz oxirgi kelgan hayzingiz bu birinchi yanvar deb tasavvur qilaylik oxirgi kelgan hayz bu birinchi yanvar bu har kimda har xil bo'lishi mumkin o'n beshinchi yanvar bo'lishi mumkin martni beshi bo'lishi mumkin bu har kimda har xil ya'ni bu пример qilib aytyapman birinchi yanvar kuni sizda oxirgi marta hayz bo'ldi bundan uch oyni olib tashlaysiz uch oyni olib tashlasa bu qaysi oy bo'ladi to'g'ri topdingiz oktabr bo'ladi birinchi oktyabr bo'ladi endi mana shu birinchi oktyabrga yetti kunni qo'shasiz mana shu yetti kunni qo'shsangiz sakkizinchi oktyabr kelib chiqadi albatta bu yuz foiz mana shu kuni bo'ladi degani emas примерno plyus minus mana shu kunlari homiladorlik ya'ni homila tug'ilish vaqti bo'lishi mumkin albatta buni ikkinchi yo'li ham bor bu uzi yordamida aniqlashingiz mumkin albatta buni uziga borasiz uzi buni hisoblab примерно tug'ilish vaqtini aytadi homila azizlar qachon tug'ilsa ham sog' salomat tug'ilsin albatta hammasi Allohdan. doim sog' salomat bo'ling agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa komentariyaga yozib qoldiring yoki bo'lmasa instagramimizga o'tib u yerga obuna bo'lib u yerdan savol yo'llashingiz mumkin hammaga rahmat salomat bo'ling